Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugungi ko'rsatuvimizda Sirdaryo viloyatida amalga oshirilayotgan yangi loyihalar haqida to'xtalib o'tamiz. Mamlakatimizda inson qadrini ulug'lash, xalqimiz hayot farovonligini yanada yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar natijasi o'laroq Sirdaryo viloyatida ham qator ko'rsatkichlar o'sishiga erishildi. Ayni damda Sirdaryo viloyatiga jalb qilingan xorijiy investitsiyalar hajmi qariyb 9 barobarga o'sgan. Bugungi ko'rsatuvimizda ham ana shunday ishlab chiqarish loyihalaridan biri bo'lgan Malayziya investorlar tomonidan yo'lga qo'yilgan Novogen Farm korxonasidan tayyorlamoqdamiz. Aynan ushbu korxonada bugungi kunda 100 nafarga yaqin mahalliy ishchilar ishlab kelishmoqda. Bu yerda 30 xil turdan ziyod turli xil ko'rinishdagi dori vositalari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ayni damda ushbu korxonaning korxonada amalga oshirilayotgan ishlar va loyihaning qiymati haqida biz ushbu korxonaning bosh texnologi Dilmurod aka Nabiyevni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum Dilmurod aka. Va alaykum assalom. Korxona haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Korxonamiz mana 2 yildan buyon xorijiy investorlar tomonidan o'zlari nazorati ostida ishlab chiqarilayotgan dori darmon turlarini ko'rib turganingizdek tayyor mahsulot holatida ishlab chiqaryapmiz. Shu yil 67500 ta tayyor dori mahsulotlarini biz omborxonalarga joylashtirdik. Bu 2 milliard 300 million miqdor so'mdagi mablag'dagi tayyor dori mahsulotlari ishlab chiqargan bo'lamiz. Boya aytib o'tganingizdek 30 xil turdagi dori tabletka va kapsula turidagi dori mahsulotlari ishlab chiqaramiz. Mana hozir ko'rib turgan seximizda ham ishlab chiqarish amalga oshirilyapti. Kelajakda qilinadigan ham ishlarimiz yangi dori turlarini Malayziya nazorati ostida bizga yuborilsa, biz ularni shu korxonada ishlab chiqarib, o'zimizni GMP standarti asosida sifat ta'minoti va nazorati bilan mahsulotlarimizni xalqimizga yetkazib chiqaramiz. Dilmurod aka, 30 xil turdagi turli xil ko'rinishdagi dori vositalari ishlab chiqariladi dedik. Ushbu dori vositalariga ketadigan xomashyolar qayerdan keltiriladi? Asosan bizni olib keladigan xomashyomiz Xitoy va Hindistondan. Ayrim qo'shimcha vositalar, dorilari, qo'shimcha moddalari Fransiya, Ispaniya yoki Germaniya davlatidan olib kelinadi. Bu talabga yarasha bo'ladi hammasi. Keling, shu o'rinda ishlab chiqarish jarayonlari haqida bizga ma'lumot berib o'tsangiz, necha xil bosqichda ishlab chiqariladi umuman? Bu qanday holatda keladi dori vositalari? Dori vositalari qadoqlangan holatda, kukun holatda keladi. U kukun holatda keltirilgan dorilar albatta birinchi bosqichda u tarozida tortiladi. Keyin u elanadi. Elangandan keyin aralashtirish amaliyoti avvalga oshiriladi. Agar granulyatsiya namlanadigan bo'lsa, unda o'sha normativ hujjatda keltirilgan, ko'rsatilgan eritmani ushbu granulyatsiya xonalarida amalga oshiriladi. Keyin quritilib, granula holatda maydalanadi va u agar tabletka bo'lsa tabletka xonasiga yoki kapsula bo'lsa kapsula xonasiga uzatiladi. Undan keyin o'sha qadoqlash bo'limiga jo'natiladi. Yetta keyin dori tayyor mahsulot shakliga keladi. Albatta, mana shu dori vositalarini tayyor holatga keltirishgacha mana shu asbob-uskunalarning o'rni muhim ahamiyatga ega. Keling, shu keltirilgan asbob-uskunalar haqida so'z yuritsak. Albatta, asbob-uskunalarning sifatli bo'lgani biz uchun juda qulay keladi. Sab asbob-uskunalarimiz shu GMP standartiga mos keladigan Xitoy va Hindistondan olib kelingan asbob-uskunalarni ko'rib turganingizdek, bularni o'sha nazorat qilish moslamasi Germaniyaning Siemens kompaniyasidan sozlangan holatda olib kelingan. Endi shu o'rinda Dilmurod aka kelgusidagi rejalar haqida to'xtalib o'tsak. Kelgusida rejalar asosan hozir seximiz faqat tabletka va kapsula turidagi dori shakllari bo'lsa, kelajakda mana shu 70 sotix yerli joyda maydonda joylashgan bu zavodimizda infuzion, mas va boshqa dori turidan shakllarini u xorijiy investorlar uni amalda ko'zda tutib turibdi. Albatta, bu bilan bizni bilan maslahatlashiladi va shu qanchalik rentabilligini ko'rib chiqib turib, u narsani yo'lga qo'yadi. Va undan tashqari kelajakda eksport
qilish masalasi ham ko'rilib turibdi. Albatta eksport qilish avval o'sha yaqin qo'shni davlatlardan boshlamoqchimiz. Xudo xolasa buni ham amalga oshiramiz. Samimiy suhbatingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta bugun Sirdaryo tumanida farmatsevtika yo'nalishi bo'yicha Sirdaryo erkin iqtisodiy zonasida 200 gektardan ziyod hudud ajratilgan bo'lib, hozirgi kunda ushbu hududda 6 ta loyiha yo'lga qo'yilgan. Aynan ushbu loyihalar haqida bizlar yana navbatdagi suhbatdosh bor. Sirdaryo erkin iqtisodiy zona direksiyasi davlat unitar korxonasi direktori Shohruh aka Otaboyev bo'ladilar. Assalomu alaykum Shohruh aka. Assalomu alaykum. Xushkelibsizlar. Bugün ushbu hududda qanday loyihalar amalga oshirilmoqda? Ushbu loyihalar haqida ma'lumot bersangiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 3-maydagi 50-32 sonli farmoniga asosan Sirdaryo tumani hududining 212 gektar 80 sotix maydonida Sirdaryo Farm erkin iqtisodiy zonasi tashkil etilgan bo'lib, bugungi kunda umumiy qiymati 104 million 700 ming AQSh dollar miqdoridagi 6 ta loyihalar to'liq ishga tushirilgan. Buning natijasida 668 ta doimiy ish o'rni yaratilgan. Shuningdek, mazkur loyihalarni ishga tushirish davomida dorivor o'simliklarni chuqur qayta ishlab, ulardan tayyor dori vositalari ishlab chiqarish to'liq yo'lga qo'yilgan. Albatta Shohruh aka, ushbu dori vositalarini ishlab chiqarish bilan bir qatorda uni qadoqlash ham muhim masala hisoblanadi. Ushbu qadoqlash borasida ham biron bir loyiha yo'lga qo'yildimi? Albatta, bu borada bizda demak Temurmet Farm, Rekomet Farm hamda Softplast kabi korxonalarimizda tayyor dori mahsulotlarini qadoqlab, ularni belgilangan jahon standartlari asosida xaridorlarga yetkazish maqsadida dorilarni Softplast MCG tomonidan tayyor flakon idishlarda qadoqlab sotuvga chiqarish to'liq yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga mana shisha ishlab chiqarish korxonasida ham, shisha idishlar ishlab chiqarish korxonasida ham aytishimiz mumkin. Ushbu korxona qancha loyiha, loyihani qiymati qancha? Hozirgi kunda Sirdaryo tumanimizda Sirdaryo Farm erkin iqtisodiy zonasi hududida ayniqsa Sirdaryo Universal MCG hamda Sirdaryo Glass MCG tomonidan bugungi kunda investitsiya summalari to'liq o'zlashtirilib, hammasi to'liq ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan bo'lib, hozirgi kunda yillik ishlab chiqarishi 30-40 million donadan ortiq tayyor mahsulot ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Endi kelishuv o'rinda kelgusidagi rejalar haqida suhbatlashsak, aynan ushbu iqtisodiy zonada yana qanaqangi loyihalar yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan? Bizi erkin iqtisodiy zonamizda, Sirdaryo Farm erkin iqtisodiy zonamizda bugungi kunda umumiy qiymati 26 million 600 ming AQSh dollar bo'lgan yana ikkita qo'shimcha loyiha ishga tushirilishi rejalashtirilgan. Mazkur loyihaning ishga tushishi natijasida bizda buningdek endilikda tayyor dori mahsulotlari emas, boyagidek sanitariya vositalari ham ishlab chiqarilishi, masalan Spanlex MCG tomonidan nam salfetkalar ishlab chiqarilishi ham rejalashtirilgan bo'lib, mazkur loyihalarni ishga tushish natijasida 232 ta tayyor to'liq hajmdagi ish o'rnlari yaratilishi rejalashtirilgan. Endilikdagi asosiy maqsadimiz oddiy dori vositalarini ishlab chiqarmasdan ularga yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarish, masalan dori o'simliklardan ekstraktlar, ularni esa tayyor xab dori ko'rinishida yoki suyuqlik ko'rinishida tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishga ham yo'naltirilish belgilab olingan. Samimiy suhbatingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Albatta insonning salomatligini yanada mustahkamlashda bu kabi loyihalarning o'rni va ahamiyati katta. Biz esa hozircha shular, rahmat studiya.